Aytish kerak, 5 tashabbus olimpiadasi tizimida o'tkazilayotgan musobaqalar qamrovi yildan yilga ortmoqda. Xususan, milliy sportimiz, qadriyatlarimizning ajralmas qismi bo'lgan kurash bellashuvlari ham mahalla yoshlarining eng qiziqarli sport turlaridan biriga aylanib bormoqda. An'anaviy tarzda o'tkazib kelinayotgan Bosh prokuror kubogi musobaqasining Termiz shahar bosqichida hududdagi barcha mahallalarda istiqomat qiluvchi 18 yoshdan 30 yoshgacha bo'lgan o'g'il-qizlar ishtirok etishdi. Musobaqa davomida havaskor kurashchilar jami 9 ta vazn toifasida qatnashdi. Xususan, yigitlar 5 ta vaznda 66, 73, 81, 90 va 90 kilogramdan yuqori hamda qizlar 4 ta vaznda 48, 57, 70, 80 kilogramm vazn toifalarida o'zaro bellashdilar. Ko'tarinki kayfiyatda, hamma xursand, minnatdor. Bundan ko'zlangan maqsad yoshlarimizning ommaviy sportga keng jalb qilinishi, bo'sh vaqtlarini mazmunli o'tkazilishi ko'zlangan. Termiz shahrida bunday tadbirlar muntazam ravishda o'tkazilib kelinmoqda. Musobaqa murosasiz va qiziqarli ruhda o'tdi. Gilamda o'z abjirligi va mahoratini ko'rsatgan kurashchilar tomoshabinlar olqishlari va hakamlarning yuqori baholariga sazovor bo'ldilar. Bellashuvlarda o'z vazn toifasida g'olib chiqqan ishtirokchilar musobaqaning viloyat bosqichi yo'llanmasini qo'lga kiritdilar. Musobaqa yakunida taqdirlash marosimi bo'lib o'tdi. Unda g'olib va sovrindor bo'lgan ishtirokchilarga tashkilotchilarning medal, diplom va esdalik sovg'alari topshirildi. Bu kabi ommaviy sport musobaqalarining o'tkazilayotgani ko'plab iqtidorli sportchi yoshlarni kashf etishda ham muhim ahamiyat kasb etadi.